Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, otajon. Ha, alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshimisiz? Sog'lik salomatligingiz yaxshimi? Xudoga shukur. O'zingiz yaxshimi? Rahmat kattakon. Sizni ko'p izladik. Ha. Bugungi payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuningiz, baxtli onlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Otajon, men G'aniyeva Zulfiya bo'laman, shoira, Panjakent shahridan. Siz kabi mehribon insonlarga yaqinlarining aytolmagan gaplarini aytib berishda, she'rlar o'qib berishda xizmat qilaman. Siz bizning navbatdagi qahramonimiz bo'lasiz. Aha, rahmat, rahmat. Sizga ham kattakon rahmat. Qarshiboyev O'ktam otamizning bugun shukrona kunlari, nohiyai Shahriston, dehai Istiqlol. Sizni tabriklovchi qizlaringiz xat yuborgan. Aha. Qizingizning maktubini o'qib bersam, yana ham xursand bo'lib ketasiz. Xo'p. Aha. Vaqtingiz bemalolmidi? Ha, bemalol gapiravering. Assalomu alaykum. Mening Alloh bergan mehribon otajonim, Xudo berganim, jonu jahon insonim. Bugungi shukrona kuningiz bilan sizni chin qalbimdan muborakbod etaman. Otajon, hayotimda borligingiz uchun rahmat. Bizlarni hech kimdan kam qilmadingiz. Har doim asrab avayladingiz. Hech qachon ko'z yosh to'kishimizga yo'l qo'ymadingiz. Halollik bilan katta qildingiz. Allohim sizdek mehribonimdan rozi bo'lsin. Bizlarni dunyoda baxtli bo'lib yurishimga sababchimizsiz. Siz borsizki yuzimizda tabassum bor, otajon. Men hech kimning otasiga havas qilmadim. O'sha inson mening otam bo'lsaydi demadim. Faqat sizni yaxshi ko'rdim. Mening suyangan tog'imsiz. Barchamizga birdek mehr berdingiz. Hech kimdan kam qilmaslikka harakat qildingiz. O'zingizni ehtiyot qilib, onajonim bilan hajlarga borib, har doim uyimizning nuri bo'lib yuringizlar. Sizlar borki, bizlar tabassum qilib yuribmiz, aziz otajonim. Boringizga shukr deb yozgan. Rahmat. Ovozimni eshityapsizmi? Eshityapman. Baxtingizga ko'zlar tegmasin. 6 nafar qizalog'ingiz, 1 nafar o'g'illaringiz bor ekan. Jannati inson ekansiz. Shuncha qizni voyaga yetkazib, ulardan minnatdorchilik xatlari eshityapsiz. Allohim yaxshi ko'rgan insonlardan biri ekansiz. Suratingizga qarab gapiryapman. Xonadonlaringizdagi nurni ko'rib turibman. Har doim mana shunday baxtli kunlaringiz ko'p bo'lsin. Sizlarning baxtli kunlaringizga havas qilib, termulib, hojota bo'lganingizda ham ta'riflab yurmoqlik nasib qilsin. Rahmat, rahmat. Sizga ham kattakon rahmat. O'zingizni hamisha ehtiyot qiling. Ovozingizni yozib olyapman. Bolajonlaringizni bitta duo qilsangiz, ular eshitib xursand bo'ladi. Ha, rahmat. Sizga ham rahmat. Shu qizlarimga ham rahmat. Hozir sal hayajondaman. Bu xursandchilik. Mayli, hammalari ko'p yashasin, oilalari tinch bo'lsin. Ilohim, ilohim. Oilalari tinch bo'lsin. Har doim aziz boshlaringiz omon, qayerga borsalaringiz yo'llaringiz ravon bo'lsin. Ko'zlaringiz doimo bir-birlaringizni yaxshi kunlaringizni ko'rib yursin. Mening otajonim juda ham qobiliyatli ustoz bo'lganlar. Juda ham ko'p shogirdlari bor. Hozirda musofir yurtda yana bizlar uchun tinib tinchimay yuribdi aziz qahramonimiz. Har doim o'zini ehtiyot qilsin, sog' salomat bo'lib yursin. Bizlar uchun baxtimizga omon bo'lsin deb yozgan. Rahmat, rahmat. Ko'p yashasin. Bolajonlaringizni bitta go'zal duo qilsangiz, eshitib xursand bo'ladi. Ha, hammalari baxtli bo'lsin, oilalari tinch bo'lsin, baxtimga sog' bo'lsin, kasal bo'lmasin. O'shani o'zi menga katta baxt. Ilohim, ilohim, farzandlaringiz hech qachon kasal bo'lmasin. Shular o'nib, o'sib yursa siz xursand bo'lasiz, to'g'rimi? Shunday, to'ppa-to'g'ri. Qizaloqlaringizdan Allohim rozi bo'lsin. Otasining ko'nglini olish uchun shunaqa go'zal maktublar yozibdi. Qanchalik yaxshi tarbiya qilgansiz. Sizni ko'nglingiz olish uchun mana shunday go'zal maktublarni yozgani uchun ulardan Allohim rozi bo'lsin. Zubaydaxon ayniqsa chin yurakdan ushbu gaplarni yozgan. Zubaydaxon kattakon rahmat. Otajoningizni xursand qildik mana. Har doim o'zlaringiz ehtiyot qilib yuringizlar. Rahmat sizga singlim. Ko'p yashang siz ham. Umringiz uzoq bo'lsin. Ilohim, ilohim. Sizga farzandlaringiz nomidan she'r yozib bersam maylimi? O'qib bersam maylimi? Mayli, mayli. Mayli. Xo'p. Mayliga kamlarim to'lmasa to'lmas, qalbda ozor gulim so'lmasa so'lmas, oltindan saroyim bo'lmasa bo'lmas. Siz borsiz, boylarning boyiman ota. Kimga vafo qildi dunyoning moli? Bir kun cho'kib ketar umrning soli. Axir yashayapman armondan xoli. Siz borsiz, boylarning boyiman, ota. Uyimni to'ldirgan fayzlarga boqdim. Yurakning noshukur joyini yoqdim. Bugun o'z ko'zimdan yosh bo'lib oqdim. Siz borsiz, boylarning boyiman, ota. Kimga vafo qildi dunyoning moli? Bir kun cho'kib ketar umrning soli. Siz bor, yashayapman armondan xoli. Siz borsiz, baxtlilar baxtlisiman, ota. Tog'dek saroylari pulga to'lganlar, lekin baxt topolmay hayron bo'lganlar, boy emas desinlar mayli ko'rganlar. Otam bor, zo'rlarning zo'riman, otam, deb yozgan. Rahmat. Zo'r bo'lsin, doimo shunday bo'lsin. Ilohim, hamisha sog' bo'lib yuring, salomat bo'lib yuring. Xursand bo'lib qoldingizmi? Xursandman, juda xursandman. Hamisha xursand bo'ling. Shuncha boy badavlat inson ekansiz, shuncha farzandlaringiz bor ekan. Dunyoda qayerga borsa, qancha farzanding bor deb so'raydi. Sizdek inson bilan tanishganimdan xursandman. Panjakent shahrida shoira Zulfiya qizim bor deb eslab qo'ying. Xo'p, umringiz uzoq bo'lsin. Nima niyat qilgan bo'lsangiz, niyatingizga yeting siz ham. Rahmat sizga. Ilohim, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat vaqt ajratganingiz uchun, gaplashganingiz uchun. Xo'p, mayli, rahmat sizga. Mayli. Xo'p. Ularga aytaman cheksiz rahmatim, ularga baxshida umrim xizmatim. Ularga aytaman cheksiz rahmatim, ularga baxshida umrim xizmatim. Men uchun eng ulug' ushbu insonlar, otam davlatimdir, onam jannatim. Men uchun eng ulug' ushbu insonlar, otam davlatimdir, onam jannatim. Eng pok qalb sohibi otam, eng g'amxo'r mehribon inson bu onam. Dunyoda eng pok qalb sohibi otam, eng g'amxo'r mehribon inson bu onam. Ular bor birovdan ayting nimam kam, otam davlatimdir, onam jannatim. Ular bor birovdan ayting nimam kam, otam davlatimdir, onam jannatim. Sog' bo'lsin baxtimga Xudo, tursinlar turguncha bu yorug' dunyo. Jonlari sog' bo'lsin baxtimga Xudo, tursinlar turguncha bu yorug' dunyo. Fido, otam davlatimdir, onam jannatim. Sizlarsiz men kimman, ota onajon. Sizlarla yuribman baxtiyor shodon. Sizlarsiz kerakmas bu yorug' jahon. Otam davlatimdir, onam jannatim. Sizlarsiz kerakmas bu yorug' jahon. Otam davlatimdir, onam jannatim. Otam davlatimdir, onam jannatim.